assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun siz bilan 16-17 o'n asrlarda mavron nahrida ta'lim va tarbiya hamda pedagogik fikrlar taraqqiyoti to'g'risida suhbatlashib o'tamiz aynan 16-17 asrlarda birinchi navbatda mavron nahridagi tarixiy jarayon qanday edi bu to'g'risida bir og'iz ma'lumot berib o'tamiz mana shu davrda temuriylar davlatining inqirozga uchrashi hamda bevosita o'sha ikkinchi sharq uyg'onish davrining tugallanishiga to'g'ri keladi shayboniylar va shtarxoniylar sulolasining hokimiyat tepasiga kelishi bevosita uchta xonlikning vujudga kelishi hamda bu xonliklar o'rtasidagi siyosiy hududiy mojarolar tufayli hamda sulolaviy kurashlar tufayli mamlakat ancha tanazzulga uchrab ahvol murakkablashayotgan bir davr edi bir muncha bu yerda shayboniylar davriga kelganda pedagogfirlar maktab ta'lim tarbiyaga e'tibor qaratilgan muayyan davrda madrasalar barpo etilgan ashtarxoniylar davriga kelganda esa dunyoviy fanlarga nisbatan diniy fanlarning ustun qo'yilishi keyinchalik parastlik va ekstremistik ko'rinishlar fundamental ko'rinishlarning vujudga kelishiga sabab bo'ladi aynan mana shu sabab bizning mamlakatimizning ta'lim taraqqiyotidan jahon mamlakatlariga nisbatan orqada qolishiga sabab bo'lgan xo'sh shayvoniylar davrida ta'lim tarbiyaga nima uchun alohida e'tibor berdi birinchi navbatda davlat amaldorlarini shakllantirish zaruriyati ta'lim islohotini amalga oshirishga majbur qilgan va bu ishni bevosita muhammad shayboniyxonning o'zi amalga oshirgan hurmatli talabalar bir narsani anglab yetingki, har bir kunda qachonki o'zida his qila olsagina ta'limni tarbiyani madaniyatni o'zida his qila olsagina uni o'z mamlakatiga joriy qila oladi mana shunday insonlardan biri bu muhammad shayboniyxon bobomiz edi muhammad shayboniyxon davrida samarqandda va mavron nahrning bir qator shaharlarida ko'plab madrasalar barpo etildi madrasa o'sha davrning oliy ta'lim muassasasi bo'lib hozirgi universitet maqomiga to'g'ri keladi madrasalarda kimlar tahsil olgan va kimlar dars bergan madrasa o'rta osiyoda bir oz yana tarixga qaytamiz eng birinchi madrasa o'ninchi asrda buxoroda ochilgan bo'lib uning nomi farjak madrasasi deb atalgan o'n ikkinchi asrda buxoroda ochilgan yana bir madrasaning nomi fiqihlar madrasasi bo'lib bu bo hozirgi kunda yuridik universitet maqomiga tenglashtirish mumkin endi shayvoniylar davrida madrasalardagi faoliyat maktablarning faoliyati qanday yo'lga qo'yilgan o'sha o'n oltinchi o'n yettinchi asrlarda birinchisi maktablardan boshlaydigan bo'lsak bunda o'quvchilar asosan o'g'illar va qizlar alohida alohida o'qitilgan maktablar qayerlarda tashkil qilingan maktablar yirik maktabdorlarning uylarida masjidlar qoshida ustaxonalar qoshida va madrasalar qoshida tashkil qilingan buni hozirgi kun bilan taqqoslaydigan bo'lsak xususiy repetitorlar o'zini uyida dars o'tishi mumkin bundan tashqari ustaxonalar qoshida ustoz shogird an'analariga binoan ustalar o'zining bevosita bir malakalarini shogirdlarga o'rgatib kelyapti undan tashqari keyingisi masjidlar qoshida bugun mana imom buxoriy xalqaro kompleksda bevosita hadis maktablarining faoliyat olib borayotganligini misol keltirishimiz mumkin universitetlar qoshida ochilgan maktablarga bugun akademik litseylarni misol keltirishimiz mumkin ho'p mana shu maktablarda kimlar dars bergan ustozlar o'z farzandlariga dars berib asosan bu darslar juma kunlari o'tilmagan va ramazon payti o'tilmagan darslarning aksariyati asosan qishloq xo'jaligi bilan bog'liq bo'lmagan paytlarda o'tilgan qolgan paytda bolalar o'zining ota onasiga qishloq xo'jaligi ishlarida yordam berishgan endi maktablarda sinflar degan narsa bo'lmagan va muayyan bir kitobni o'qib o'rgangandan keyin keyingi bosqichga o'tgan shuning uchun ham ota onalar bugungi kunda xursand bo'ladi Mening farzandim o'ninchi sinfni tugatdi mening farzandim universitetni tugatdi degan fikrlarni aytsa o'sha davrning ota onalari mening farzandim bugun navoiyni tugatdi fuzuliyni tugatdi yoki abdurahmon jomiyning asarini tugatdi mana shu asarlar tugatilgandan keyin bu bevosita keyingi bosqichga o'tish hisoblangan va o'quvchilarning yosh nuqtai nazaridan ham sinflarga tabaqilashtirib bo'lishmagan qizlar uchun ochilgan maktablar esa asosan bu ota uylarida hamda boylarning uylarida ochilgan bo'lib tashkil qilingan bo'lib bunda asosan qizlarga uy ro'zg'or tutish yumushlari o'rgatilgan <laughs> xolos ularga dunyoviy bilimlar berilmagan muayyan darajada diniy bilimlar <laughs> qismangina berilgan xolos va mana shu davrda <immm>, muhammad alayhissalom payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek ilm olish har bir muslim va muslima uchun farzdir degan fikrlarga de, ota onalarning hammasi ham amal qilmagan endi madrasalarda faoliyat qanday bo'lgan maktabni tugatgandan keyin ikki to'rt yil davomida maktabda o'qib tugatgandan keyin o'quvchi bevosita madrasaga hujjatlarni topshirgan va madrasada ta'lim uch bosqichda amalga oshirilgan bo'lib har bir bosqich yetti yildan davom etgan madrasada dars bergan ustoz mudarris deb atalgan va ustozlarning eng ulug'lari bevosita shayxustom nomi bilan ulug'lanadi va undan keyingi turuvchilar esa xatib deb atalgan va bu hozirgi kunda taqqoslaydigan bo'lsak professor assistent o'qituvchi stajyor o'qituvchi degan maqomlarga to'g'ri keladi talabalar bevosita darslar davomida ustozlardan ko'plab bilimlarni dunyoviy diniy bilimlarni o'rganib olishgan endi madrasaning bevosita o'qituvchilarning oyligi madrasaning ta'mir ishlari talabalarning stipendiyasi qanday shaklda yo'lga qo'yilgan ya'ni xo'jalik ishlari qanday qilingan bunda madrasaga bevosita qo'shni hududlardan vaqf yerlari ajratilgan vaqf yeri o'sha davrning sadr deb ataladigan lavozim egasi tomonidan ajratilgan bo'lib o'sha vaqf yerlarida ishlagan insonlar ijaraga olgan insonlar to'laydigan mablag' hisobiga madrasaning iqtisodiy balansi shakllantirilgan hamda mana shu iqtisodiy to'plangan mablag'ni mutavvali lavozimidagi shaxs o'qituvchilarga oylik maosh sifatida talabalarga stipendiya miqdorida hamda madrasaning ta'minoti uchun sarflagan bunda talabaga gə beriladigan stipendiyaning nomi dahyak deb atalgan talaba yetti yildan to yigirma bir yil davomida o'qishni tugatgandan keyin u kishining qo'liga o'qishni tugatganligi to'g'risidagi shahodotnoma berilgan bo'lib bu shahodotnoma san'at degan nom bilan yuritilgan endi mana shu davrda madrasani tugatganlardan kimlar bor va haqiqatdan ham o'sha hayotda ular o'zining olgan bilimlarini qo'llay oldimi albatta jarroh mavlono bahoni alohida tilga olish mumkin keyin tabiblar iftixori nomi bilan ulug'langan tabiblarimizni aytishimiz mumkin ko'z kasalliklari bilan bevosita shug'ullangan ubaydulloh kahholni aytishimiz mumkin shayboniyxonning o'zi ham bevosita buxoro samarqand madrasalarida tahsil olib bir qator tahalluslarda she'rlar ijod qilganligini shayboniylar soloasida ubaydullohxon ubaydiy taxallusi bilan she'rlar ijod qilganligini alohida e'tirof etish o'rinli bo'ladi ashlarxoniylar davriga kelganda esa ta'limda bir muncha pasayish kuzatildi mana shu pasayish bevosita hukmdorlarning o'z shaxsiy manfaatlarini ustun qo'yishi millat jamiyat manfaatini e'tiborga olmasligi ayniqsa abul fayzxon hukmronligi davrida menga registonning atrofi tinch bo'lsa bo'ldi qolgan hududlar menga qiziq emas degan bir hikmat hikmat deb bo'lmaydi bu narsani fikr bilan izohlash mumkin mana shuni o'zi hukmdorning ta'limga tarbiyaga e'tiborsiz munosabatda bo'lganligini bildiradi hurmatli talabalar siz 16-17 asrlarda ta'lim tarbiya va pedagogik fikrlar taraqqiyotini o'rganish jarayonida tariximizning eng qiyin kunlarida odamlarning ta'lim olishi ularning farzandlariga bilim berish masalalari qanchalik qiyin bo'lganligini guvohi bo'lishingiz mumkin va mana shundan to'g'ri xulosa va saboq chiqarasiz hamda o'zimiz farzandlarimizga kelajak avlodlarimizga mana shu millatimizga haqiqiy vatanparvar jonkuyar e'tiqodli farzandlarni o'quvchilarni tarbiyalay olasiz degan umiddaman sog' salomat bo'lasizr